Assalomu alaykum hurmatli podpishchilar. Ma'lumotni mana eng Assalomu alaykum. Oldi tasvirchilaridan. Rahmat. Sarsamay aka. Ishlaringizga rivoj bo'lsin. Bugun mana birgalikda xizmatdamiz Rolls-Royce Pullman Malibu'lar bilan Marg'ilon shahrida xizmatdamiz. Hurmatli podpishchilar. To'y tantanalarini chiroyli va tartibli o'tkazishda albatta o'z o'rniga ega guruhimiz bor. Transportlarimiz, foto, video xizmatlari va boshqa turdagi barcha xizmatlar sizning tantanangizga taalluqli xizmatlar chiroyli va tartibli o'tkazib berish bilan o'zgacha ruhda o'tkazish bilan farqlanib turadi. Endi siz tadbiringizni ozgina ertaroq rejalashtirib, bir yangilik kiritib maslahat bilan qilsangiz, albatta tartibli chiqaveradi. Transportlarimizni namoyish qilmoqdamiz. Tarmoqlarda kuzatib boring, yangiliklar bo'yicha har kunlik yangiliklarni qo'yib boramiz. Tarmoqlarda kuzatib boring. Tantanangizga taalluqli bo'lgan barcha narsalar mavjud. Murojaat qilishingiz mumkin. Sizga xizmat qilish biz uchun sharaf. Sog' bo'lasizlar.